Siz bilan barchamiz soya salqin joylarga, tog'u dam olish maskanlariga oshiqamiz. Lekin u yerda ham o'ziga yarasha qoidalar, xavfsizlik choralariga amal qilish zarur. Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti fuqarolarni tog'larda hamda dam olish maskanlarida yosh bolalarni nazoratsiz qoldirmaslikka chaqirmoqda. Bu borada yana bir muhim nuqtaga e'tibor berish kerak. Tog'li va dam olish maskanlarida belgilanmagan joylarga chiqindilarni tashlagan fuqarolar javobgarlikka tortilishi bo'yicha ogohlantirildi. Ma'lumki, yurtimizning tog'li hududlari bahor va yoz oylarida doimgidanda ko'rkamlashadi. Ayni paytda bu yerga keluvchilar soni ham ortadi. Hozirgi paytda ushbu manzillarda ichki ishlar organlari xodimlari tuni kun xizmat olib bormoqda. Hozirda Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi rahbariyati tomonidan tegishli topshiriqlarga asosan fuqarolarning xavfsizligi, jamoat tartibini saqlash va fuqarolarning maroqli xorda chiqarish uchun o'z xizmat faoliyatimiz tashkil etganmiz. Xizmat faoliyatini olib borish davomida yo'l patrul xizmati, post patrul xizmati xodimlari bilan birgalikda xizmat tashkillashtirganmiz. Xavfsizlik ta'minlangani zo'r. O'ynab ballar nevaralargacha olib kelganmiz. Mana kelinlar, mana mashta ishlayotgan xodimlar hammasiga rahmat mana. Xizmat olayotgan hududingizga e'tiborli bo'ling, bir bola yo'qolgan. To'qqa chiquvchilar orasida yosh bolalarini yo'qotib qo'yish holatlari ham kuzatilmoqda. Shu kabi va boshqa barcha ko'ngilsiz hodisalarning oldini olish hamda aholi xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan vazifalar bajarilmoqda. Dam olish hududlarining yon atroflarida kameralar o'rnatilgan bo'lib, ichki ishlar organi xodimlari tomonidan nazorat qilinyapti. Shunday bo'lsa ham ota-onalar va kattalardan yosh bolalarga diqqatli va e'tiborli bo'lishlarini so'rab qolamiz. Tog'li maskanlarda avtomobillarni to'g'ri haydash va belgilangan hududlarga joylashtirish odatdagidan ham muhimroq. Ayni jihatdan Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti zaruriy chora-tadbirlarni amalga oshirmoqda. Harakat xavfsizligini ta'minlash va dam oluvchilarga qulay sharoitlar yaratish borasida hududlarda transport vositalari uchun avtoturargohlar tashkil qilingan va bundan tashqari fuqarolarimiz belgilanmagan joylarga turli xildagi chiqindilarni tashlamasliklari uchun maxsus qutilar o'rnatilgan va eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 91-1 moddasiga binoan belgilanmagan joylarga qattiq maishiy chiqindilarni va qurilish chiqindilarini tashlash, shuningdek suyuq maishiy chiqindilarni to'kish fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorining 1 baravaridan 3 baravarigacha, mansabdor shaxslarga esa 10 baravaridan 20 baravarigacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Jamoat joylarida, xususan dam olish maskanlarida xavfsizlikni ta'minlash har birimiz uchun muhim. Demak, o'rnatilgan qonun-qoidalarga rioya qilamiz.